Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Chilonzor tumani 2-kvartalda joylashgan. Bivshiy amerikanskiy posolstvosi yonida. 4 qavatli uy, 4-chi qavatida joylashgan. 3 xonali uy, 4 xona qilingan. Uyimizning yonida bolalar maydonchasi, bog'cha, maktab, makro, targ'ov center, hamma qulayliklar bor. Hozir kiramiz. Uyimizga chiqib oldik. O'ng tomonda spalni. Bo'ldi, hammasi mo'yishi. Bo'ldi, hamma. Remont qilingan, hamma yo'q kafel. Xonamiz zal. Uyimizda 3 xona, lekin 4 xona qilingan. Bu yerda hol. Bu yerda detski. Oldin bu yer oshxona bo'lgan. Oshxona balkonga olib chiqishgan, bu yerda oshxona. Yangi gaz plita qo'yilgan. Bu yerda reshetka. Hamma oynalarimiz akfaron. Ko'rayotgan hamma uy jihozlari qolada hammasi. Uyimizda 4-chi etajda bo'lgani bilan tomlari hammasi remont qilingan, chakka o'tmaydi. Bunaqa muammolar yo'q. Bizda telefonni liniya bilan kabelni televizordan o'tgan. Uyimiz 54,5 kvadratdan iborat. Yana bir marta ko'rsatib o'taman. Bu uyimizni 47 ming deyishyapti, yana kelishiladi. Videomuz yoqqan bo'lsa, like bosinglar, kommentinglarni kutamiz.